Esdalikka qoladi. Endi ochdi endi. Endi ochdi endi. Endi ochdi. Nima akam? Endi ochdi endi. Men so'radim deyapti. Mani yo'q deng bo'ldi, aytmayman-di. Aytmayman deyapti. Aytmaysiz. Aytmayman de, nima tushunmaysiz? Aytadi artishmagandan keyin. Yo, og'zingga. Nima bo'lish kerak? Aytadi deyapti. Nimani? Aytmayman deyapti-da. Aytmayman deyapti. Aka yursan, ya qoch qalaqda. Aka men sizni to'g'ri so'radim. Aytmayman deng bo'ldi. Aytmayman. Aytmayman. Nima aytmaysiz? Nimaga aytaman? Nimaga aytaman? To'ylarda borib aytasizmi? To'ymi hozir? Ha, men so'rayapman. Men ham muxlisman. Joyi bor hamma narsaning. Aytmayman-da, xo'p. Aytmayman. Aytmayman. Yo'q. Pulni bersa aytasizmi? Yo'q. Nech pul kerak, aka? Puling yetmaydi. Ayting bo'lsa. Yetmaydi. Nimaga yetmasak yetadi? Yetmaydi. Qancha kerak? Yetmaydi puling. Shavkat Mirziyoyev Jahongir Ortiqxo'jayevni tanqid qildi. Taqdimotda davlat rahbari Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga murojaat qilib, shahar ichidagi qurilish ishlarini tanqid qilgan. Men Toshkentda ishlaganman, og'ayni, 4-5 yil. Bu yerga 120 mm kichkinagina kanalizatsiya qo'yganmiz. Sen esa u yerda 9 qavatli uy quribsan. Xudo xayringni bersin, chiqarish uchun nasos stansiyasini qurishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Trubalarni kuchaytirish kerakmi? Maktabgacha, bog'chacha dedi Shavkat Mirziyoyev. Men Toshkentda ishlaganman, og'ayni, 4-5 yil. Yerda o'zi kanalizatsiya mana bu 120 lik qo'yganmiz. Kichkinagina. A yerda sen 9 etaj uycha qo'yib qo'ysan. Xudo xayr bo'lsin, nasosni kachatlardan qo'yib qurishimiz kerakmi yo'q? Nasos kanalizatsiya. 1 fevral xalqaro hijob kuni muslima ayollarimizni tabriklaymiz. Bu bayram 2013 yildan buyon davom etib kelmoqda. Buxorolik fuqaro sotib olgan yangi treker nosoz bo'lib chiqdi. O'zbekiston iste'molchilari huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasiga Buxoro viloyati Buxoro shahrida yashovchi fuqaro murojaat qiladi. O'zbekiston iste'molchilari huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi matbuot xizmati xodimi Amirxon Ahmedovga ko'ra, mazkur murojaatda Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro ham 2020 yil dekabr oyida avtosalonga to'lov amalga oshirib yangi treker yo'llanmasini xarid qilgan edi. Avtomobilni qabul qilib olgan iste'molchi hech qancha vaqt o'tmasidan dvigatelda nosozlik mavjudligini aniqladi. Bu borada avtosalon mutasaddilariga bildirib, avtoulovning dvigatelini yangisiga almashtirib berishlarini so'radi. Avtosalon xodimlari esa hozirda yangi dvigatel yo'qligi, biroz kutishi kerakligi aytilganligini ta'kidlagan. Federatsiyaning Buxoro shahar jamiyat xodimlari tomonidan holat tezda o'rganilishi natijasida nosoz dvigatel avtosalon tomonidan yangisiga almashtirib berildi. Myanma prezidenti noma'lum kuchlar tomonidan qo'lga olindi. Myanma prezidenti Win Min, shuningdek mamlakatning davlat maslahatchisi amaldagi hukumat rahbari Aung San Suu Kyi noma'lum shaxslar tomonidan qo'lga olingan. Ularning ma'lum qilishicha, Tashqi ishlar vazirligining rahbari bo'lgan davlat maslahatchisi prezident va hukmron partiyaning boshqa yuqori martabali vakillari erta tongda qo'lga olingan. Men xalqimizga shoshilinch qaror chiqarmasliklarini, qonun asosida harakat qilishlarini xohlayman. O'ylaymanki, ular tez orada meni ham qo'lga olishga urinishsa kerak degan partiya vakili. Eslatib o'tamiz, juma kuni bir qator ommaviy axborot vositalari mamlakatdagi 8 noyabr kuni bo'lib o'tgan umumiy saylovlarning noqonuniyligi to'g'risida qurolli kuchlar generallari hukumat o'rtasidagi kelishmovchiliklar munosabati bilan Myanmada harbiy to'ntarish ehtimoli haqida xabar bergan edi. Namanganda to'qmoq ko'targan bosqinchilar. Joriy yil 30 yanvar kuni soat 3lar atrofida Namangan shahrida yashovchi fuqaro spirtli ichimlikdan mast holda Namangan shahar Davlatobod tumanida joylashgan kafega borgan. U kafe rahbariga pitsa yeguligini nasiyaga olib ketishini aytib, sovuq qurol va temir tayoq bilan tahdid qilgan. Kafe rahbari nasiyaga savdo qilmasligini aytgach, yonida bo'lgan o'tkir tig'li jism bilan uning chap ko'krak qafasi orqa yuzasiga urib, tan jarohati yetkazgan. Shuningdek, fuqaro o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, shu kuni Spark rusumli avtomashinani boshqarib, ukasi bilan bir guruh bo'lib, soat 6:30larda Namangan shahar Islom Karimov ko'chasida joylashgan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi binosi ro'parasidagi chorrahada Malibu rusumli avtomashinaning yo'lini to'sib o'tgan. Hech bir sababsiz sovuq qurol va temir tayoq bilan avtomashinaning old eshik oynasi va orqa
va orqani ko'rsatuvchi yon oynalarni urib sindirib, haydovchiga tan jarohati yetkazib bezorlik qilgan. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar Davlatobod tuman ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi A-ga, ukasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha namoyishlarda rekord darajadagi odamlar hibsga olindi. 31 yanvar kuni 2 marotaba Rossiya bo'ylab korrupsiyaga qarshi kurash fondi asoschisi, muxolifatchi Aleksey Navalniyni qo'llab-quvvatlovchi ommaviy mitinglar bo'lib o'tdi. Boshqa davlatlarda ham o'nlab namoyishlar o'tkazildi. Rossiya poytaxtida namoyishchilar Navalniy joylashgan Matroskaya Tishina tergov hibsxonasiga va 3 vokzal maydonlariga yurishlarni uyushtirdi. Politsiya shaharning turli qismlarida ommaviy hibsga olishlarni amalga oshirdi. Ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, kun bo'yi namoyishchilarga qarshi elektroshokerlar, dubinka va yig'latadigan gaz qo'llangan. Hududlarda eng katta yurishlar Yekaterinburg va Novosibirskda bo'lib o'tdi. U yerda ham ommaviy hibsga olishlar kuzatilgan. Jami Rossiya bo'ylab 5000 dan ortiq, shu jumladan Moskva va Sankt-Peterburgda 1000 dan ortiq kishi hibsga olindi. Hibsga olinganlar orasida jurnalistlar ham bor. Saylovoldi jarayonlarda katta-katta va'dalar bergan partiya rahbarlari qayerda? Partiya rahbarlari javob beradi. O'zbekistonda 2019-yilning dekabr oyida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlari deputatlarining saylovi bo'lib o'tgan edi. Saylovoldi jarayonlarida juda faol bo'lib ko'ringan partiya rahbarlari saylovdan so'ng ijtimoiy faolligi susayib qolgandek ko'rinmoqda. Ushbu rahbarlarning ijtimoiy faolligi, xususan voqea hodisalarga o'z munosabatini bildirib borish keskin kamayib ketgani xususida ulardan qisqacha intervyu olindi. Partiyalar saylovoldi jarayonida do'mbirani olib taraqqa-turuq qilib yurgan bo'lsa, endilikda amaliy ish bilan shug'ullanyapti. Imkon boricha nima ish qilinayotgani va nimalarga erishilayotgani haqida ijtimoiy tarmoqlarda yoritib borishga harakat qilinmoqda. Partiyamizning sayti va ijtimoiy tarmoqlarda kanallari bor. Media reja bo'yicha saylovchilarimizga olib borilayotgan ishlar xususida axborot berib bormoqdamiz. Mamlakat bo'yicha 22 okrugdan saylangan bo'lsak, har oyda butun respublika bo'yicha bo'lmasa ham o'zimizning okruglarga borib ishlayapmiz. Shuning uchun biz qilayotgan ishlar xalqqa va ommaviy axborot vositalariga kam ko'rinayotgandek, deydi Ulug'bek Inoyatov. Partiya rahbari sifatida faoliyat boshlaganimga hali hech qancha vaqt bo'lgani yo'q. Sizni har qanday sohada muvaffaqiyatga erishishingiz shu faoliyatdagi ishingizning ijobiy dinamikasiga bog'liq. Agar ijobiy dinamikaga qarab harakat qilmaydigan bo'lsangiz, demak sizning ishingiz natijasi ko'rinmaydi. Aytaylik, meni lavozimga munosib ko'rgan markaziy kengash, deputatlar va umuman partiyadoshlar oldida ijobiy dinamika bilan ketmaydigan bo'lsam, men o'zimning obro'yimni yo'qotib qo'yaman. Bilasiz, obro' yillab misqollab yig'iladi. Uni bir kunda yo'qotib qo'yishni xohlamayman. Mening e'tiqodim tabiatni o'rganish, tabiatni asrash bundan boshqa narsa emas. Harakat qilamanki, ishlarimiz ijobiy dinamikada ketadi, deydi Komiljon Tojiboyev. Saylovoldi jarayoni talabchanlikni oshiradigan payt. Saylovga yaqin qolgach, hamma bor kuchi bilan ko'proq ovoz olishga harakat qiladi. Kerak bo'lsa, va'dalar har xil holatlarga munosabat beriladi. Aslida ko'p holatlarga biz munosabat bildirib boryapmiz. Munosabat bor. Deputatlar faolligini oshirish uchun baribir ozroq vaqt kerak. Rais sifatida kerakli joyda kerakli tarzda fikrlarimizni bildirib boryapmiz. Maqtanishdan yiroqmiz, lekin bir narsani tan olib aytish kerak. Oldingi daraja bilan hozirgi darajani solishtiradigan bo'lsa, bizning deputatlar e'tibori kuchliroq. Masalan, ilgari birorta deputat o'z fikrini bildirib o'tirmas edi. Bor bo'lsa ham juda oz edi. Hozir esa nafaqat bizning partiya deputatlari, balki boshqa partiya deputatlari ham har tomonlama juda faol. Qilayotgan ishi bilan ham, bildirayotgan fikrlari bilan ham, deydi Aktam Hayitov. Butun dunyoda bo'lgani kabi O'zbekistonda ham barcha sohalar kabi qaysidir ma'noda partiyalar faoliyatiga ham ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Avvalgiga o'xshab katta majlislar, ommaviy axborot vositalari bilan ishlash ham chegaralangan. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, boshqa partiyalarni bilmadim. Adolat Sotsial-demokratik partiyasiga rais sifatida yaqinda saylangan bo'lishimga qaramay, shu narsani guvohi bo'lib turibmanki, ish jarayoni avvallari qanday ketgan bo'lsa, shunday davom ettirishga harakat qilinmoqda. O'sha masalalar, o'sha jarayonlarni amalga oshirish bo'yicha ishlar ketmoqda, deydi Bahrom Abduhalimov. Saylovoldi jarayonlari
ularni saylovdan keyin ham ana shunday davom ettirishga imkoniyat yo'q, chunki saylov payti o'z nomi bilan juda kuchli raqobat, ya'ni butun harakatlar maqsadga yo'naltirilgan qisqa bir davr. U paytda hamma keskin faollashadi. Jurnalistlar ham, partiyalar ham o'sha paytda juda faol bo'ladi va xuddi shunday harakatning 5 yil davom etishi bu imkonsiz. Ham moddiy nuqtai nazardan, ham ijtimoiy nuqtai nazardan bu narsani ta'minlab bo'lmaydi. Saylovdan keyin ishlash kerak. Agar ishlamasdan yana faollashib bayonotlar bilan yuraveradigan bo'lsak, natija qilolmay qolamiz. Bizning saylovchilarga bergan va'dalarimiz bor. Bu va'dalarni bajarish quruq gaplardan iborat bo'lmasligi kerak. Ularni natijaga aylantirishimiz kerak. Natijaga aylantirish oson ish emas. Shuning uchun biz bugungi kunda tinganimiz yo'q, harakatdamiz. Barcha faoliyatimiz natijalarini e'lon qilishga qaratilgan. Natija faqatgina ommaviy axborot vositalaridagi bayonot bilan yoki ijtimoiy tarmoqlardagi harakat bilan ko'rinmaydi. Natijaga erishib, saylovchilarning ishonchini oqlash yo'lida tinim bilmay harakat qilmoqdamiz, deydi Alisher Qodirov.